Assalamu alaikum. Brand face, ssenariy, syomka, retorika kursining birinchi darsidamiz. Oldiniga brand face o'zi kim degan savolga javob berib ketaman. Brand face inglizchadan brand face, ya'ni brand user deb tarjima qilinadi va bu inson kompaniya reklamasi bilan shug'ullanadi, ya'ni kompaniyaning yuzi sifatida har xil video va foto kontentlarda namoyon bo'ladi. U kompaniya mahsulotlarini yoki xizmatlarini ta'riflash, ommaga taqdim etish, obzor qilish bilan shug'ullanadi. Demak, birinchi darsimizni boshlaymiz. Oldin o'zim haqida ma'lumot berib ketaman. Men O'zbekiston Milliy universiteti jurnalistika fakultetini tugatganman va asl kasbim jurnalist. Mayfaf telekanalida muxbir va boshlovchi sifatida faoliyat yuritganman. Yoshlar tashkilotida media bo'yicha o'rinbosar vazifasida ham ishlaganman. Qolaversa, jurnalistlar maktabida 2 yil davomida o'quvchilarga jurnalistikadan dars berganman. Hozirda Data ta'lim stansiyasida HR direktor vazifasida ishlayman. Kurs. Kurs o'zi nima uchun ochildi? Brand face degan kurs o'zi boshqa joyda yo'q va nima uchun biz datada mana shu kursni ochishga qaror qildik? Birinchidan bu kadrlar defitsiti, ya'ni data ta'lim stansiyasiga aynan brand face so'rab juda ko'p kompaniyalardan, juda ko'p SMM jamoalardan murojaatlar keladi. Bizga mana shunaqa yigit kerak yoki mana shunaqa qiz kerak, u bizda kompaniyamizni mahsulotlarini, xizmatlarini chiqib reklama qilib bersin, ta'riflab bersin, bizni brand face'imizni ham so'rashadi. Va aynan mana shu talab ko'pligi uchun bozorda mana shu brand face bo'yicha ish joylar juda ko'pligi uchun, talab juda katta bo'lganligi uchun bu birinchi sababi kursni nimaga tashkillashtirganligimizda. Ikkinchisi, sifatsiz video kontent kundan kunga ko'payib bormoqda. Ya'ni ma'no jihatdan, nutq jihatdan, uzunman ko'rinish jihatdan, postanovka, syomka, montaj jihatdan xato bo'lgan video kontent ham juda ham ko'p. Gapirish xato, kamerada auditoriya bilan muloqot qilish xato va mana shu xatolarni oldini olish uchun ham ochildi bu kurs. Qolaversa, ixtiyorlarni kashf qilish. Ya'ni kamera oldiga turib gapirishga o'zi odatda hamma qo'rqadi. Bu qo'rquv juda ko'pchilikda, deyarli barchada bor. Va lekin mana shu qo'rquvning ortida juda katta iqtidor yashirinib bo'lishi mumkin. Ya'ni kameradan qo'rqqan yoki o'zini ovozidan uyalgan, tashqi ko'rinishdan uyalgan inson aslida kamerada juda chiroyli ko'rinishga va yaxshi qobiliyatga ega bo'lishi mumkin. Dars rejasi nimadan iborat? Kurs 2 oyga mo'ljallangan. Bu 24 ta dars degani, 1 oyda 12 ta dars bo'ladi va o'zi umuman biz brand yuzi haqida umumiy o'tamiz. Brand face kim? U vazifalari nimadan iborat? U komandada qanday o'rinda turadi? Nimalar bilan shug'ullanadi? Qolaversa, obzor qoidalari. Har qanday mahsulotning ega tarifni obzor qilishda ahamiyat berish kerak bo'lgan va gapirish kerak bo'lmagan joylar bor. Mana shu narsalarni biz batafsil o'tamiz. Kamera oldida o'zini tutish, bu albatta bu yo'nalishning eng katta muammosi va eng kerakli mavzusi. Kamera oldida gapirayotganimizda qo'l harakatlari qanday bo'lishi kerak, yuz harakatlari qanday bo'lishi kerak, o'zuman tana qanday holatda bo'lishi kerak, ovozni qanday chiqarish kerak, ovozni qanday rivojlantirish kerak. Mana shularni hammasini biz o'tamiz. Mana nutq mashqlarida ham biz talaffuzimiz chiroyli, ravon bo'lishi uchun qanday mashqlar bajarsak, bu bizga yordam beradi. Mana shu narsalarni ham o'tamiz. Samooценка, ya'ni o'ziga o'zi baho berish mavzusi. Bu mavzu to'g'ridan to'g'ri brand face yo'nalishiga aloqasi yo'q, lekin bu mavzu albatta kamera oldida turib gapirish uchun insonda o'ziga bo'lgan ishonch bo'lishi kerak. O'ziga bo'lgan baho yuqori bo'lishi kerak. Shundagina u bemalol chiqib, kamera oldida erkin, ravon nutq so'zlay oladi. Shuning uchun biz samooценка va uni qanday oshirish kerakligi haqida ham gaplashamiz darslar davomida. Ssenariy tuzish. Syomka jarayoni xatosiz, tez va oson bo'lishi uchun unga yaxshi tayyorgarlik ko'rish kerak bo'ladi. Ya'ni birdaniga kelib, birdaniga syomkani boshlab yuborsangiz, sizda juda ko'p xatolar bo'lishi mumkin, syomka qayta-qayta olinishi mumkin. Qolaysa, syomka tugagandan keyin montajga kelganingizda sizga qanaqadir ma'lumotlar aytilmay qolganligini ko'rishingiz mumkin, qanaqadir kadrlar yetishmay qolganligini ko'rishingiz mumkin va juda ko'p xatolarni olish uchun va o'zi syomka zo'r, oson kechishi uchun unga tayyorgarlik ko'rish kerak va tayyorgarlikning asosiy bosqichi bu ssenariy tuzishdan iborat bo'ladi. Qolaysa, suratga olish jarayoni, o'zi umuman suratga olish jarayoni qanday kechadi? Unga tayyorgarlikdan tashqari nimadan boshlanadi? Nimalarga ahamiyat berish kerak? Svet qanday bo'lishi kerak? U yerda rakurs qanday tanlanishi kerak? Mana shularni hammasini biz amaliyotda ham nazariy jihatdan, ham amaliy jihatdan albatta ko'rib chiqamiz. Kreativlik. Bugungi kunda juda ko'p
brand face'lar ham hozir ko'p, influencerlar ko'p, blogerlar ko'p. Kundan kunga mana shu media content qilayotgan insonlar ko'payib bormoqda. Va lekin ularni ichidan ajralib turish uchun, auditoriya aynan sizni tomosha qilish uchun, sizga ishonishi uchun, sizni kuzatish uchun nima qilish kerak? Bu sizda o'zingizda qanaqadir bir o'ziga xoslik bo'lishi kerak. Sizni o'zingizni fishkangiz bo'lishi kerak. Siz boshqalardan yaxshi taraflama ajralib turishingiz kerak. Va mavzularingiz, yondashuvingiz o'zgacha bo'lishi kerak. Bu kreativlik degani. Ya'ni zo'r kontent qilish uchun albatta sizda kreativlik rivojlangan bo'lishi kerak. Kreativlikni rivojlantirishni o'zida mashqlari bor va kreativlik o'zi bizda nega katta yashagan, ya'ni yoshimiz ulg'aygan sari nega kreativlik bizda pasayib boradi? Mana shu mavzu haqida ham biz gaplashamiz. Storytelling bu bugungi kunda aynan video kontent turlarini ichida alohida bir video kontent turi, alohida bir janr, mana shu media, internet media olamida alohida bir janr. U juda muhim va u juda qiziqarli. Bu bo'yicha ham biz o'tamiz. Va maqsadli auditoriya. Maqsadli auditoriya qanday bo'ladi? U nima degani? Qanday qilib maqsadli auditoriyani to'g'ri tanlash kerak? Qanday qilib unga murojaat qilish kerak? Mana shu mavzularni ham biz darslar davomida o'tamiz. Demak, yaxshi natija bo'lishi uchun, ya'ni kursdan siz o'zingiz xohlagan natija bilan chiqishingiz uchun, o'zingizni kursdan ko'nglingiz to'lishi uchun nima qilish kerak bo'ladi? Talablarni bir-bir tushuntirib o'taman. Birinchidan kuchli xohish. O'zi xohlaganim uchun shu yo'nalishni hozir o'rganyapman deyishingiz mumkin albatta, lekin baribir barcha yo'nalishlardagi kabi mana shu brand face, influencerlik yo'nalishida ham albatta qiyinchiliklar bo'ladi. Ko'p xatolar bo'ladi, qarshiliklar bo'lishi mumkin. Va mana shunaqa qiyin vaziyatlarda inson qachon to'xtamasdan davom ettira oladi? Inson qachon o'sha o'zini maqsadi sari to'xtamasdan qadam tashlay oladi? Albatta, unda kuchli xohish bo'lsa, u qiyinchiliklarga qaramaydi, to'xtamaydi. To'xtamagan insonda esa albatta natija bo'ladi. Shuning uchun sizda kuchli xohish bo'lishi kerak. Hech narsaga va hech kimga qaramasdan harakat qilishdan to'xtamasligingiz kerak bo'ladi. Ikkinchisi, kitob o'qish. Bir kunda kamida 30 varaq kitob o'qish. Kitob bizga nima uchun kerak? Ko'pincha biz gapirayotganimizda so'zlarimizni chiroyli ifoda qila olmaymiz. Gapimiz chiroyli tuzilmay qolishi mumkin. Uni boshi bilan oxiri bir-biriga to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Uni mazmunan jihatdan sal sayozroq bo'lib qolishi mumkin va bizga miyamizda tekstni chiroyli qilib tuzishga yordam beradigan narsa bu aynan kitob. Ya'ni yaxshi yozilgan, yaxshi tilda, stilistikasi, uslubiyati yaxshi bo'lgan kitobni kitob bizga o'sha o'zimizni miyamizda matnni chiroyli qurishimizga yordam beradi. Qolaversa, kitob tasavvurni kengaytiradi, fantaziyani kengaytiradi, dunyoqarashni oshiradi. Har taraflama muvaffaqiyatga erishish uchun kitob o'qish shart. Bir fakt, hamma kitob o'qiydigan insonlar ham milliarder emas, lekin barcha milliarderlar kitob o'qiydi. Demak, davom etamiz. Praktika, ya'ni darsda vazifalar beriladi, darsda amaliy mashg'ulotlar uyga vazifa qilib beriladi. Albatta, ularni qilish kerak. Shunchaki darsni eshitib, eshitib, eshitib qo'ygan bilan insonda hech qachon natija bo'lmaydi. Qo'llanilmagan ilmni natijasi nolga teng, ya'ni ilm oldingizmi? Siz uni albatta qo'llashingiz kerak. Shundagina u sizda qoladi. Siz uni qo'llamasangiz, u tezda xayolingizdan, xotirangizdan o'chib ketadi. Badiiy til. Badiiy til. Biz badiiy sof o'zbek tilida gapirishni o'rganishimiz kerak. To'g'ri, Xorazm auditoriyasi Xorazmda juda katta farq qiladi bizni shevamiz, sof o'zbek tilidan juda katta ham farq qiladi. Lekin katta auditoriyaga chiqishni niyat qilgan inson, ko'pchilikning oldida gapiradigan inson albatta sof o'zbek tilida gapira olish kerak. Bu Toshkent shevasi emas. Bu gap kevotdi, qivotdi degan shevada gapirish emas. Aynan sof o'zbek badiiy tilda gapirish. Mana shular muvaffaqiyatga erishish uchun mana shu shartlarni biz bajarishimiz shart bo'ladi. Time management. Vaqtni to'g'ri taqsimlashni o'rganishni boshlash kerak. O'zi har qanday maqsad tomon siz yurishni boshlaganingizda vaqtingizni to'g'ri taqsimlashingiz, keraksiz narsalardan o'zingizni chetlatishingiz va kerakli narsalarga urg'uni qaratishingiz kerak. Agar siz yangi kasb o'rganayotganda, yangi qanaqadir ilm olayotganda, qanaqadir bir maqsad sari ketayotganda sizni chalg'ituvchi omillar juda ko'p bo'lsa, siz internetga chalg'isangiz, boshqa narsalarga chalg'isangiz va maqsadingizga vaqt kam ajratsangiz yoki u maqsadingizga yetmaysiz yoki juda-juda ko'p vaqtda yetib borasiz. Shuning uchun natija qanchalik tez bo'lishni xohlasangiz, siz vaqtingizni shunchalik to'g'ri taqsimlashni o'rganishingiz kerak bo'ladi.
Hozir birinchi darsimizda biz influencerlik haqida ozgina o'tamiz. Influencer bu inglizchadan influence ya'ni ta'sir deb tarjima qilinadi va influencerlar bu o'zini auditoriyasiga ega bo'lgan insonlar va auditoriyasiga ta'sir qila oladigan insonlar. Blogermi bu deyishingiz mumkin? Ha, blogger blogger desa ham bo'ladi, lekin hamma blogerlar ham influencer emas. Farqini tushuntiraman. Blogger bu kontent qiladigan va uni insonlar tomosha qiladigan insonga biz blogger desak bo'ladi. U Instagramdami, YouTube'dami farqi yo'q, Telegramdami kontent qiladi. Uni insonlar o'qiydi, ko'radi, tomosha qiladi, podelitsiya qiladi, like bosadi va uni mashhurligi oshib boradi. Uni auditoriyasi bor. Bu blogger. A influencer. Influencerni ham biz blogger desak bo'ladi, lekin influencerni bitta farqi bor. Influencer auditoriyaga ta'sir o'tkaza oladi. Ya'ni u uni gapiga insonlar ergashadi. U odamlarga, odamlarni o'z ortida ergashtirishi mumkin bo'lgan shaxs. Bilamiz, barcha blogerlar ham ortidan ergashtira olmaydi, ya'ni barcha blogerlar ham hurmat qilinmaydi. Barcha blogerlarni ham insonlar gapiga kirmaydi. Aynan insonlarni ergashtira oladigan, insonlarga to'g'ri yo'l ko'rsata oladigan, insonlarni ortidan ergashtirib, ularga yo'nalish bera oladigan insonlar blogerlar influencer deb ataladi. Va biz kurs davomida aynan influencerlikka urg'u qaratishga harakat qilamiz, chunki bugungi kunda bu hozir judayam zamon talabiga aylanib boryapti. Barcha sohalarda muvaffaqiyatga erishishni istagan insonlar albatta shaxsiy brendi ustida ishlashi kerak bo'lyapti. Ya'ni sizda shaxsiy brend bo'lsa, sizda auditoriya bo'lsa, siz sohangizda uni muvaffaqiyatli ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun biz influencerlikka juda katta e'tibor qaratamiz kurs davomida. Demak, video blogging va influencerlikka kirish nimalardan iborat bo'ladi, qanday qadamlar tashlashimiz kerak bo'ladi, qanday qilib biz muvaffaqiyatga erishishimiz mumkin bo'lardi. Hozir buni qisqacha, birinchi darsda qisqacha ko'rib chiqamiz va keyin kurs davomida batafsil bularni o'tamiz. Birinchi, o'z yo'nalishingizni tanlab oling. Ya'ni siz hali influencerlikni boshlamagan bo'lsangiz, siz hali brand face bo'yicha ham ishga joylashmagan bo'lsangiz, o'zingizni yo'nalishingizni tanlab oling. Bu uchun mana shu 3 ta savolga javob berishingiz kerak bo'ladi. Birinchi, sahifangiz nima haqida bo'ladi? Nima haqida bo'lsa, qiziqarli bo'ladi. Birinchi navbatda siz o'zingiz nimaga qiziqasiz? Ya'ni siz nimaga qiziqasiz? Qaysi mavzuni bajonidil yoritgan bo'lardingiz? Qaysi mavzuni siz gapiraverib, ko'rsataverib, shu mavzu ustida ishlayverib charchamaysiz? Qaysi mavzu sizni o'zingizni ruhlantiradi? Qaysi yo'nalish o'zingizni ruhlantiradi? Qaysi yo'nalishda siz bepul ishlashga ham rozi bo'lardingiz? Qanday mavzuni yoritsangiz, u sizga buni hech qanday moddiy foydasi bo'lmasa ham, siz mana shu mavzu haqida gapirishdan charchamaysiz. Mana shu yo'nalish sizning yo'nalishingiz bo'ladi. Bu sizning qalb yo'nalishingiz bo'ladi. Va sizni nima ilhomlantiradi? Ya'ni nima bilan shug'ullanayotganda siz maza qilasiz? Mana shu 3 ta savolga javob topib, siz o'zingizni yo'nalishingizni topsangiz bo'ladi. Influencerlik degani bu faqat hozir ko'pchilik tushungandek o'sha blogerlik yoki vaynerlik emas. Influencerlar bu o'sha xohlagan sohada bo'lishi mumkin. Meditsina sohasida influencer bo'lishi mumkin, kosmetologiya sohasida influencer bo'lishi mumkin, moda sohasida influencer bo'lishi mumkin, kitob yozish, jurnalistika sohasida influencer bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda barcha sohalarda influencerlik faoliyatini yuritish mumkin. Buning uchun siz o'zingizni, sohangizni qanchalik yaxshi ko'rishingiz va u bo'yicha insonlarga foydali kontent qilishda charchamasligingiz, xohishingiz bo'lishi kerak bo'ladi. Demak, ikkinchisi, unikal brand yarating. Albatta, boshidan siz darrov o'zingizni, brendingizni zo'r qilmasligingiz mumkin, lekin bora-bora mana shu narsaga kelish kerak. Demak, unikal brand bu nima degani? Bu sizda logotipingiz bo'lishi kerak degan, ya'ni sizni insonlar tanishi uchun. Bu sizni ranglar palitrangiz, ya'ni sizni sahifangizga kirganda inson qanday ranglarni ko'radi va mana shu ranglarni sizni sahifangizda doimiy ravishda ko'raverib, o'sha ranglar siz bilan assotsiatsiya bo'lib qoladi. Ya'ni misol uchun hozir biz qizil rang deganda bizni ko'z oldimizga Coca-Cola kelishi mumkin, sariq qora deganda Beeline kelishi mumkin. Mana shunaqa sizni o'zingizni ranglaringiz bo'lsa, o'sha brendingizda ishlatadigan, sahifalaringizda ishlatadigan bu brendlar, bu ranglar sizni insonlarga eslatib turadi. Sizni omma oldida boshqalardan ajratib turadi va
Hozircha bu agar sizda professional graf dizaynerga murojaat qilish uchun imkoniyat bo'lmasa, keyinchalik buni albatta professional graf dizayner bajarishi kerak bo'ladi. Hozircha buni Canva'dan yoki shunga o'xshash dasturlardan foydalansangiz bo'ladi. Canva.com bu bepul sayt, ya'ni uni platni versiyasi ham bor albatta, lekin uniga kirib, o'zingizni fokusingizga qarab, o'zingiz ranglarni tanlashingiz, o'zingizga logotip yasashingiz mumkin. Konstruktor sayt desa bo'ladi, juda imkoniyatlari keng. Kirib ko'rsangiz, siz o'zingizga bemalol o'sha sahifangizni оформлениесі uchun, обложкалар aktualni uchun, главный rasm uchun, hammasi uchun o'zingizga kerakli bo'lgan mahsulotlarni yasab olsangiz bo'ladi. Demak, syomka va montaj qoidalarini o'rganing. Balki to'g'ri siz syomka qilmaysiz, ko'pincha buni siz montaj ham qilmasligingiz mumkin, bu uchun siz boshqa komanda bilan ishlashingiz mumkin, lekin baribir kadrda qanday turgan yaxshiroq, ya'ni syomkada siz qaysi tarafdan chiroyliroq ko'rinasiz, misol uchun o'zi syomkani qoidasi, yorug'lik qanday tushishi kerak, misol uchun yurganda qanday yurish kerak bo'ladi, mana shu narsalarni syomka qoidalarini, montaj qoidalarini, montajda nima qilish mumkin va nima qilish mumkin emas, mana shularni siz tushunsangiz, syomka jarayonida komanda bilan yaxshi ishlasha olasiz va o'zingizni vaqtingiz, pulingiz tejaladi. Keyingisi retorikani kuchaytiring. Retorika bu biz gapirayotgan nutq. Nutqni mazmuni. Shuning uchun agar sizni nutqingiz jalb qiladigan bo'lsa, aniq, qisqa, lo'nda va chiroyli gapira olsangiz, sizni auditoriya ko'proq tomosha qiladi, auditoriya sizga ko'proq ishonadi. Shuning uchun albatta o'zingizni nutqingizga ahamiyat berishingiz kerak bo'ladi. Nima gapiryapsiz, qanday gapiryapsiz, qanday chiqyapti, qanday eshitilyapti. Bu retorikani kuchaytirishga kiradi. Keyingisi auditoriya bilan muloqot qilishni o'rganishingiz kerak. Ya'ni sizga har xil kommentariyalar keladi, har xil lichkada direktdan har xil sообщениелар kelishi mumkin va bu yerda auditoriya bilan to'g'ri muloqot qila olish bu juda muhim hisoblanadi. Ya'ni albatta negativ bo'ladi, pozitivlar ham bo'ladi. Misol uchun sizni maqtaganda juda ham osmonga ko'tarilib ketmaslik yoki sizni kimdir sizga negativ yozganda ruhingiz tushib ketmasligi uchun, auditoriyani qiziqtirish uchun, ular doimiy ravishda sizga qiziqishi uchun, doimiy ravishda sizni ko'rishi uchun qanday muloqot qilish kerak, kommentariyalarga qanday javob berish kerak, ular bilan mana shu muloqotni, munosabatni qanday o'rganish, qanday o'rnatish kerak, mana shu narsalarni ham biz kurs davomida o'rganamiz va bu ham influencerlik uchun, brand facelik uchun juda ham shart bo'lgan yo'nalish, juda ham shart bo'lgan narsa. Ishonchni ozgina o'zgartirib boramiz va bu ham dayan joydan. Va bu ham influencerlar uchun, blogerlar uchun, brand facelar uchun shart bo'lgan ko'nikma. Hozir esa mana darsni oxirida ikkita influencerni misol qilib keltiraman. Bularni o'zingiz qidirib topib ko'rsangiz bo'ladi. Ayollar ichida Amir Rashidovani influencer qilib ko'rsatsam bo'ladi. Amir Rashidov sohasi bo'yicha jurnalist, hozirda psixologiya bo'yicha klubning egasi va agar aynan Instagram'ni kuzatadigan bo'lsangiz, istoriyalarni, o'sha storieslarni juda ham chiroyli qilib joylab boradi. Ya'ni auditoriyani qanday qiziqtirishni biladi, ularni qanday yo'naltirishni biladi, qanday motivatsiya berishni biladi, auditoriya bilan qanday ishlashni biladi va qiziqarli video kontent qila oladi. Sahifasi juda ham chiroyli, juda ham yaxshi qiziqarli videolari bor va juda storieslarini yaxshi olib bora oladi. Eng muhimi, nima uchun aynan influencer? U auditoriyaga ta'sir o'tkaza oladi. U auditoriyani orqasidan ergashtira oladi. Buni yaxshi qo'lidan keladi. Amir Rashidovani kuzatsangiz bo'ladi, yaxshi influencer. Va yigitlar ichida Timur Alixanovni influencer qilib ko'rsatsak bo'ladi. Timur Alixanovni Vayner desa ham bo'ladi, lekin menimcha Vaynerlik ozgina ortda qolgan. Hozirda Timur Alixanov aynan influencer yo'nalishida, ya'ni ommaga ta'sir o'tkazish, ommani ergashtirish, ularni dunyoqarashiga, fikriga ta'sir qilish, mana shu yo'nalishda ham Timur Alixanov hozir ijod qilyaptilar va shuning uchun ham bular aynan influencer. Obunachisi ko'p, ko'rib turganingizdek, va bu aktiv, yaxshi obunachilarga ega bo'lgan inson. Kuchli influencerlarni kuzatish sizga o'zingizni, yo'nalishingizni topishga yordam beradi. Albatta, ulardan ko'chirishni keragi yo'q. Har bir shaxs individual va har bir shaxs qiziqarli kontent yarata oladi, agar o'z ustida ishlasa. Shuning uchun influencerlarni kuzatgan yaxshi, ulardan namuna olish, ularni kuzatish, ularni tahlil qilish, qanaqa videolari yaxshi natija beryapti, qanaqa nima gapirsa insonlar yaxshi reaksiya qilyapti. Mana shularni kuzatgan holatda o'zingizga dars olsangiz bo'ladi va influencerlik bo'yicha tajribangizni birovlarni
təcrübəsi əsasında aşırsanız ham siz üçün faydalı bo'ladi. Birinci dərsimiz şulardan ibarət edi. E'tiboringiz üçün rahmat.